Assalamu alaykum muhtaram televizor ko'ruvchilar. Ko'rayotganinglar Erkin Asiya radiosi Tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Men Gulchehra. Dünyanın hər qaysı şəhərlərindəki Uyğurlar ötən həftə 1933 və 1944 yılları qurulğan Şərqi Türkistan Cumhuriyetlərini xatırlaşdı. Xatırlaş fəaliyyətləri, yığılış, nutq sözləş və Şərqi Türkistan Cumhuriyetlərinin tarixini düşəndiriş şəklində elib verildi. Qazaqstandakı mərasimdə sabiq Milli Armiya cəngçiləri yaşlardan ümid kütüyatqanlığını bildirişsə, Gollandiyadakı Uyğurlar vətən azadlığı üçün qurban bolğan şəhidlərinin ruhiga atab dua qilishdi. Şvetsiyadagi Uyğur fəaliyyətçilər Cumhuriyet gününün kəlgüsü avlodlarni tərbiyələşdə mühim rol oynaydiganligini bildirdi. Cumhuriyet günü Amerika, Avropa əlləri, Türkiyə, Avstraliya və Yaponiya qatarlıq dövlətlərdə təbrikləngandan başqa yana Qazaqstan hamda Qırğızistandakı Uyğur cəmaətçiligi arasında xatırlandı. Uyghur Milli Hareketi rəhbəri Rabia Qadir xanım Amerikadakı bir kişilik hüquq təşkilatının yıllık xalqaralıq erkinlik mükafatıga erişdi. Mukofotni Virginia shtati Richmond shahriga joylashgan birinchi erkinlik markazi tarqatgan bo'lib, mukofot Rabia Qadir xanımning Uyg'urlarning diniy e'tiqod erkinligini ilgari surishda qo'shgan töhfalarga berilgan. Xalqaralıq erkinlik mukofoti har yili 16 yanvar Virginia shtatida xotirlanadigan diniy erkinlik kuni munosabati bilan yilda bir qitim tarqatiladi. Norvegiya poytaxti Osloda Yevropadagi tunji Uyg'ur masjidi qurildi. Norvegiyadagi Uyg'urlar 10 noyabr bir yerga jam bo'lib, mazkur jamoaning ochilish marosimini o'tkazdi. Samat Abla apandi bu xayrlik ishning vujudga chiqishi uchun kuch chiqargan, yordamda bo'lgan kishilarga rahmat aytdi. Jamoaning ta'lim-tarbiya xodimi Turg'unjon Qarim ziyoratimizni qabul qilib, jamoatni qo'lga kelgan bu afzallikning qadrini bilish hamda buningdan unumli foydalanishga chaqirdi. Dünya Uyghur Qurultayı İcraiya Komiteti raisi Dolqun Aysa 10 yillik tirishchanlikdan keyin 9 noyabr Amerikaga keldi. U buning birinchi qitim Amerikaga kelishi. Dolqun Aysa 2002 yılı Xitoy hukumati tarafidan terrorchi tizimlikka kirgizilgandan keyin uning Amerikaga kelishi qiyinchilikqa yo'liqqan. U bu qitimliq Amerika ziyorati haqida to'xtalib, buning Dünya Uyghur Qurultayı va Uyg'urlarning bundan keyingi faoliyatlari uchun muhim ahamiyatga ega ekanligini bildirdi. Hamda Amerika hukumatiga rahmat aytdi. Yaqında Almatadagi Uyg'ur yoshlari börak kesiliga duchor bo'lgan 14 yoshlik Aziz Hashirovning hayotini saqlab qolish uchun maxsus konsert uyushtirgan. Ular konsertdan tushgan barliq pullarni Aziz Hashirovning onasiga yetkazgan. Bu saxovatchi yoshlarning xayrlik ishi yurt jamoatchiligini ta'sirlantirgan. Jamiyat vakillari va ziyolilarning bildirishicha, bu harakatlar yoshlarda insonparvarlik, millatparvarlik tuyg'ularining shakllanishida muhim rol o'ynaydi ekan. Hürmetli televizor ko'ruvchilar, yuqorida sizlar Erkin Asiya radiosi Tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Diqqat berganinglarga rahmat. Kelar hafta ko'rishaylik.